Akam qanaqa? Akam Siz покажете. Xo'sh, efir boshlandimi? Блин, hozir boshlandi. Qo'yib oling. Do'stlar, efirga kuzatdimlar, do'stlar, chat. Пылесос lar или резкий. Kloun mashti yurdi. Chat. Да, mana yozishyapti sekin. Nima bu? To'rtinchi qismini съёмка sini qilyapmiz, bolalar. Yuzlarim краска bo'lib yotibdi. Давай, chatni yondirib turinglar biza. Что там? Do'stlar, sizlar so'ragan darga to'rtinchi qism olamiz va съёмка paytini o'zida sizlarga efirga qo'yamiz. Это круто. Yuzingizni oling. Jonli ko'rish imkoniyati bor sizlar uchun. Sizlar yuzni qaranglar, ahvoli nimadirlar bo'lib ketyapti. Chunki sizlar men tutaman qolma aka, birinchi. Chunki sizlar, do'stlar, video chiqqungacha bu narsani ko'rishga kerak. Давай. Bosib ol. Ol. Ke. Qanisan, klon? Men брат kerak emas. Yo'q, o ko'rsataylik. Qani? Voy! Ye! Bular qo'rqib ketdi. Ебать! Do'stlar, hamma yoq бардак. Chat chatmada chat qani, telefon qani? Chat telefon kimda bor? Bering, bering. Darkin to'rt yozishyapti. Chat, Darkin to'rt kutayotganlar hammasi 8 yozishsin chatga. Ey, Derzat taxlashni qiling. Bu bola tushunishinglar uchun mana bu oldingilariga qaraganda biza teng emas. Yoshini aytmayman. Бля, do'stlar, ya'ni mana qara, mana qara. Mana qara, hamma yoq tashladi. Mana buni qarang. Chat ko'rsatdi. Qara. Mana buni qara, mana buni qara. Mana bu nima bu? Do'stlar, bu dacha mana hozir mana qaranglar. Chat, o hamma 80 yozapti. Давай, do'stlar, efirda oxirigacha qolinglar, mana qaranglar. Ha! Mana qara, oyoqqa olgan ichini ko'rsat. Ha? Nima? Oyog'ini bu yog'ini ko'rsat, bu yog'ini video ko'rsat. Tushunishinglar uchun borku, fundamentni o'zi 1,5 metr bo'ladi, keyin uy boshlanadi. Hozir shuncha balandda turganimizda u bizadan baland bo'lib turibdi. Chatmadon? Omon aka, bu video qachon chiqadi? Bu video qachon chiqsin, do'stlar, men Telegram kanalida aytganman va men Telegram kanal ссылка sini chatga tashlaymiz. Hozir Telegram kanal.